Assalomu alaykum, Optim Texno obunaçıları. Bugünkü aksiyamız холодильниклere bo'ladi. Legenda brendinden холодильник, smart холодильник bo'ladi. Belandi 185, enini 60, içlerinden açıp göstermen kameranı yakırak aka. 3 polka bo'ladi, fresh zonalar özünde bo'ladi. Морозильник li içini göstermeyin. Ekki yakırak. Yine морозильник ini gördünüzmi? Bir polkasini özüne yakırlar. 20 çörek nan koysanız da bo'ladi. Yine kattalik. Buni bahasini xudo xohlasa sizlarga mazali bahada, shokolad bahada qo'yib beraman. Narxına keladigan bo'lsak, narxına 8,5, 7, 900 har xil satadilar. Men sizlarga 6,5 million so'm qo'yib beraman. 6,5 million so'm içinde kur o'zim islam yo'q, o'zim emas. Yanında 7 kiloluk Premier brendine tegishli avtomat kir mashina plus bonusuna Samsung'dan пылесос ini ham qo'shib beraman. Agar shu videoga like, kommentariy yozib kelsalar, отдельный подарка sini beraman. Ina yaqinlar. Yok Azizbek, o'xshamadi bu. Qara, buni 6,5 başkadan satishlar ham mumkin sana. Ne için Undan ham altı arzon etber. Undan ham arzon etber. Xalq ezasin. Buni bakı 6 200 deb o'tirma. 6 100 deb naq 5 million 900 ni Yo'q, bersalar. 5 million 900. 5 million 900 ni ichida ko'rib turgan холодильник laringiz katta 380 litrlik Legenda brendini eng мировой brendlardan biri, zo'r холодильник. Холодильник. 3 yil to'liq kafolati bor. Ko'plar garantiyasi yo'qdi, buzuqdi, durqqandi. Yo'q, tap toza pachkadan beramiz. Garantiyalardan bosib beramiz. Yine 7 kiloluk 10 yil kafolatiga ega avtomat kir mashina 16 siklda 3 tarafdan par bilan yuvib beradi uni. Undan tashqari Samsung brendidan deyish ajoyib bir пылесос ham bo'ldi. Ana meni nomimdan bir dona yana bir подарка sini ber shuni 5 million 900. 5 million 900. 5 Ana million. yaqinlar, 5 million 900'e katta ko'rib turgan smart холодильник laringiz yanında 7 kiloluk 10 yil motoruna kafolat Premier brendine tegishli 16 xil siklda yuvib beradi. Паровой lar ham o'zida bo'ladi. Tarazisi dozalab beradi. Shu ko'rib turgan narsangiz mut bo'ldi bu endi. Buni olish kerak bo'lgan. 5 million 900 ga kelasiz, shu ko'rib turgan набор larni kelib pulini to'lasangizlar bo'ldi, uylaringizga kerak bo'lsa kelmashlaringiz ham shart emas. Onlayn заказ qilsangiz ham uyingizga olib boramiz. Olib borgandan keyin vazni ko'rib, tanlab, tekshirib bo'lgandan keyin pulini bersangizlar ham bo'lasiz. Sog' bo'lasizlar, boy bo'lasizlar. Optim Texnoda kutamiz. To'xtang. Puli yo'q obunachilar uchun nima qilamiz? Ha, pulingiz bo'lmasa ham kelavering, bir pasport evaziga 3 oydan 1 yilgacha muddatda to'lovga ham beraveramiz. Rahmat.